asli joyda buni yaxshilab ko'rsatasizlarki, Xitoyda ishlab chiqarilgan. Ko'shalarichi yumshoq, matli. Teglari ham yaxshi sortali. Razmerlari 36 dan 40 gacha bog'li. Qorasi bor, och peshvisi bor, va to'q peshvisi bor ekan. Juda chiroyli ekan qizlar. Hozir aynan shu yil o'rtoli, men e'tibor beraman deb aynan shunaqa kojasi yumshoq oyoq kiyimlar trend bo'ldi shekilli. Chunki novinka tovarlarimizda tinmay kelyapti, kojalar shunaqa yumshoqqini yoqadigan variantida kelyapti-da. Naqa variantlarimiz bor. Ularimizda dam bor mana. Kichkina razmer qildi. Bahriddin. Nech pul edi? 180 ming bu. Bular 150 mingdan.